Akalar hammaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridan hafta kuniga shanba 22-avgust 40 gradus issiq bo'lyapti, lekin havo salqin. Akalar xudo xolasa qo'ldan kelgancha inomarka Dev mashinalarini qo'ldan kelgancha ruxsat bergancha syomka qilishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Va like bosish pulli emas. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, kanalimiz rivojlanishi uchun. Mashina istayotgan tanishlarga borib qo'yinglar. Akalar hammaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridan Malibular ikkisidan 1.5 turbinasidan yumshoq balonlarda tonirovka ruxsatlari bormi aka? Tonirovka ruxsatlari qanchagacha? 26 oxirigacha tonirovka ruxsatlari bor dedi. Polilar tashab qo'yilgan ekan, salafanlar taqib qo'yilgan. Malibu Roll, Malibu Bar, bu Malibuning o'zi akalar. 1.5 turbinasi. Bir qator orqalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Zapaskalari, propan gazlari bor ekan, qozonlari ham shumka qilib qo'yilgan ekan. Mashinaning o'zi ham shumka bo'lganmi yo bo'lmagan? Mashinaning o'zi shumka bo'lmagan ekan. Bu mashinamiz yonboshdan ko'rinishi. Aka 2020 2019 22500 yurgan, kraskalari top toza, propan gazlari, motor zashtalar qo'yilgan ekan, yumshoq balonlarda tonirovka ruxsatlari yil oxirigacha bor. Mashinamiz narxi qanchaga? 21800 dan o'tib berasiz. Siromasi bozor qancha qilishdagi? Bermagan. 100 so'm 20900 qilishdi. 20900 ga bermabdi akalar. Faqat naqdmi yoki nasiya savdo ham bormi aka? Barter. 2 oygacha. 2-3 oygacha nasiya savdolar bor. Dev mashinalarga barter bormi, yo'qmi? Dev mashinalarga barter bor. 20900 qilishibdi akalar. Endi bu yo'q o'zingizlardan. Endi akamiz 21700 ga beramiz deyapsiz, o'tib beramiz. 21000 tepasiga beramiz deyapti. Bu yo'q o'zingizlarga havola, qanaqa gaplashishlarga, balki 21000 ga berar. Endi balki $50 $100 qo'shilsa endi gaplashishlarga bog'liq. Aloqachi nomer ayting aka. 99lik 535 1101 akalar, bemalol telefon qilib so'rashtirasizlar. Bu orqa holatlari ham juda, hidlari ham ketmagan ekan. 22 ming yurgan dedingizmi? Вообще свежий. Hidlari ham turib tushganda. Bemalol akalar aloqaga chiqaverasizlar. Hech kim aytganiga sotmagan. Aka sotildimi? Qanchaga? 2026 22 ming yurgan. Kraskalari toza. Propanlari bor. Qancha sotildi? 11800 ga barakasi bersin. Xolos. Akalar 2026-yil Cobalt M7 eng fulli sotilibdi. 11800 ga. Akalar Andijon mashina bozoridan Malibu 2022-yil Nexen 7000 yumshoq balonlar taqib qo'yilgan. Tonirovkari ham 11 oy ruxsati bor ekan. Premier pozitsiyasida evakorlar tashalgan. Malibu Bar, Malibu Roll, bu Malibuning o'zi aytganimda akalar 55 ming yurgan ekan. Masofalari ham, bellari ham juda chiroyli qilib qo'yilgan ekan. Bu mashinamiz orqadan ko'rinishi. Orqasini raqib bermang aka. Tak, zapaskalari ham joyida ekan. Propan gazlari bor, qozonlari shumka bo'lgan ekan. Bu esa mashinamiz yonboshdan ko'rinishi. 2022 55 ming yurgan. 55500 yurgan. Yumshoq balonlar, tonirovka ruxsatlari 11 oy, kraskalari top toza. Hadovoylar yumshatilgan yana qo'shimchasiga. Mashinani hech qanaqa aybi yo'q. Olib minishga tayyor aka. Mashinani aka qancha qilish siromasi bozor? Bozor 25200 300 ga olib. Siz qancha qilyapsiz? Qancha sotaman? 26000. 25300 200 qilishda. Xudo xolasa 25300 tepasiga yursa beraverasiz. Endi hech kim aytganiga sotilmagan. Endi balki 25500 ga beraverasiz. Kelishilgan narxga bemalol. Aka faqat naqd yoki nasiya savdo ham bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Barterchi. Barterlar. Devo mashinalarga barter bor, a? Bemalol aloqaga chiqsa bo'lishaveradi ekan. Aloqachi nomer ayting. 93lik 93lik 428 428 77 78 akalar, bemalol telefon qilib surishtiravasizlar. Hech kim aytganiga sotmagan. Akalar, keyingi Malibu 2 mashinamiz yumshoq balonlarda. Tonirovka ruxsatlari bormi? 3 oy qolibdi. Tonirovka ruxsatlari, salon holatlari, evakorlar tashalgan. Hamma yo'g'i svejida yuribdi. Lekin mashinamiz 181 ming yurgan ekan. Mashina shumka bo'lmagan ekan. Mashinamiz orqadan ko'rinishi 2020 dedingiz aka? 2020 Premier. Tak.
Klapanlari, qozonlari ham shumka bo'lgan ekan. Uy. Bu mashinamiz yonboshdan ko'rinishi. Aka, mashina 2020 Premier 181 ming yurgan ekan. Kraskalari shu karnizda и крылосida, qolgan joylari toza, ko'rsatib olishaveradi. Mashina rasxodlari yo'q, ходовой, motor rasxodlari yo'q. Mashinani aka puli qancha? Buni 18,5 mingga beramiz. 18,5 mingga bo'lish, yo 18,5 mingdan o'tib berasizlar. 18,5 mingga berasizlar. Sira bo'lmasa aka, bozor qancha qilishdi? Endi chiqdi bozor. Endi Hali chiqdi. savdo ko'rgani yo'q. Faqat naqdmi yoki narsa savdo ham bormi aka? Kelishib, anaqa qilib beramiz. Kelishilgan holatda bo'ladi. Demoshlarga barter bormi? Bor. Demoshlarga barter bor ekan akalar. 18,500 dan xudo xolasa ozgina o'tib berasizlar, xudo xolasa aka. Allaqachon nomer ayting. 33lik 33lik 501 501 01 0101 akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar, so'rab surishtirib olasizlar. Hech kim aytganiga sotmagan. 2020-yil Premier 181 ming yurgan kraskalar shu Kriloda и karnizida bor ekan. Propan gazlari, tayyorlash ruxsatlari ham 3 oy ekan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bilan Andijon mashina bozoridan Malibu 2 Premierdan yumshoq balonlarda salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Evakuatsiya tashlangan koja salonlarda 70 ming yurgan ekan. Salon holatlari ham juda yaxshi. Bu mashinamizning orqadan ko'rinishi. Mashinamiz benzinda harakatlanadi ekan, zapaskalari ham joyida turibdi ekan. Tak. Bu yonboshdan ko'rinishda. Shumka bo'lgan ekan. 2022 70 ming yurgan, yumshoq balonlari bor, kraskasi topdi, benzinda. Petnasi bor ekan. Alo. Qayda? Chap tomon Sapachoyda. Alo. Chap tomon Sapachoyda akalar, petnosi bor ekan. Mashinamiz benzinda harakatlanadi ekan, Premier. Shumkalari bo'lganmi? Shumkalar bo'lgan. Mers ходовой yumshatilgan ekan. Narxi qanchaga? 25,5 mingdan o'tib berasizlar. Tak. Aka 25,500 dan o'tib berasizlar. 25,500 ga beramiz. Berasizlar oxiri. 70 ming yurgan. 70 ming yurgan kraskalari o'sha Chap tomon Sapachoyda. Sapachoyda bor. Benzinda, qolgan joylari toza. Faqat naqdmi yoki nasiya savdo? Yumshoq balonlarda Mers ходовойлari qilingan. Faqat nasiya savdo ham bormi yoki faqat naqd pulmi? Faqat naqd pul. Devo mashinalarga yoki bo'lsa boshqa barter bormi? Kelishilgan holga barterlar ham bor. Aloqa uchun nomer ayting. 77lik 014 77lik 014 27 27 akalar bemalol telefon qilib so'rab surishtirib olsa, hech kim aytganiga sotmagan. Akalar, keyingi Malibu 2 mashinamiz yumshoq balonlarda salon holatlarini ko'rsatamiz. Polilar tashlab qo'yilgan koja salonlarda 77 ming yurgan ekan, 77,700 to'g'rirog'i. Tak. Malibu 2 Premier istaganlarga Premier ko'p ekan bozorda. Bu narsalarga ahamiyat bermaysizlar. Zapaskalari ham joyida ekan, mashinamiz benzinda harakatlanar ekan. Aka 2020 dedingiz-a yilini? 2022 77,700 yurgan ekan. Kraskalari qanaqa? Kraskalari top-toza. Mashina narxi qancha aka? 25,500 dan o'tib beramiz. 25,500 dan o'tib berasizlar. Agar sir bo'lmasa bozor qancha qilishdi aka? Hozir keldi, 1 soatcha bo'ldi. 1 soatcha bo'ldi. Savdosi bo'lmadi. Qo'lishab savdo qilishgan yo'q. Aka, faqat naqdmi yoki nasiya savdo ham bormi? Naqd. Faqat naqd. Egasi naqd pulliganligi uchun arzonroq aytyapti. Barterlarchi? Barter ko'ramiz. Trading xizmati bor. Mashinani ko'rib kelishilgan holatda olib qo'yaverasizlar. Tushunarli. Aloqa uchun nomer ayting. 256 256 1001. Bemalol telefon qilaverasizlar. Akalar, so'rab surishtirib olasiz, hech kim aytganiga sotmagan. Akalar, kechki bozor Andijon mashina bozoridan keyingi Malibu 2 miz yumshoq balonlarda bir qator motor holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Juda chiroyli holatda turibdi. Aka, tayyorlash ruxsatlari ham bormi? Bir oycha tayyorlash ruxsatlari qolibdi. Evakuatsiya tashlab qo'yilgan 181 ming. Почти 182 ming yurgan ekan. Malibu bar, Roll, Malibuda o'zi bu akalar.
Bizda endi ko'pchilik o'rganib qo'ygan Gentra'ga mayda bir rol. Mashinamiz orqadan ko'rinishi. Propan gazlari bor ekan. Bu mashinamiz yonboshdan ko'rinishi. 2019 181 ming, почти 182 ming yurgan ekan. Kraskalari qanaqa? Karnizda bor, eshikda petno. Karnizda kraskasi bor, orqa eshikda petnosi bor. Mashina narxi qanchaga? 16 dan o'tib beramiz. 16 ming dollardan o'tib berasizlar. Bozor so'ramas qancha qilishdagi? 300 qilishdi. 15300 qilishdi bermadinglar. 15300 tepasiga yursa, xudo xolasa berasizlar. Faqat narxmi yoki nasiya savdo ham bormi? Endi 1-2 oy bo'lsa qilamiz. 1-2 oygacha nasiya savdo bor. Dev mashinalariga yoki liboy mashinalarga barter bor, trading xizmati bor. Xohlagan dokument bo'ladi o'zi. Xohlagan dokument bo'ladi, gen chiqaradi. Xohlagan. Aha, tushunarli. Aloqachi nomer ayting. 90lik. 90lik 144 144 50 50 02. 02 akalar bemalol so'rab surishtirib olaverasizlar. Hech kim aytganiga sotmagan 15300 qilishibdi. Endi bu yog'i o'zingizlarga havola.